Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, Lutfullo Mali kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar uchun bugungi haqiqiy Qirg'izistondan tushirgan shved sigirimiz, ena bolamizni ko'rsatishimiz boshlaymiz. O'rtoqlar, bolasi novvos, birinchi tug'ish shved sigirimiz. Xo'p, shved sigirimiz birinchi tug'ish, bolasi novvos. Suti 12 litr, 10 litr, 12 litr beradi, bolasiga ham tashqari. Mana o'rtoqlar, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlarimiz 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilishlari mumkin. Podpiska va like bosish esdan chiqmasin. Arzonni arzon narxida haqiqiy Qirg'izistondan kelgan shved bolasi novvos ena bolamiz. Puli sizlar kutgandan anchagina arzon, 32 million so'm, oz-moz kami bor. Tishi esa 4 dona to'rt kurak deydi. Xo'p, sigirchi savdogarlarimiz tilida mana haqiqiy shved parodi tamg'alari bilan bolasi novvos. Mol juda ham yaxshi. Govda boshi, et boshi juda ham kelishilgan. Eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlarimiz 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilishlari mumkin. Sizlar uchun yanada arzonni qo'yishni xo'p, kutib qolinglar. O'rtoqlar, haqiqiy shved paroda molimiz. Sigirning bormi borday deydi-yu, shunaqa haqiqiy shved paroda 32 million so'm kami bor. O'rtoqlar, bolasi novvos, tishi 4 tish. Podpiska va like bosganlardan Alloh rozi bo'lsin. Sizlar uchun Lutfullo Mali kanali o'z faoliyatini yana davom etadi.